Piknikni rejalashtirayotganlar uchun super yangilik. Qaranglar, sizlarga nima tavsiya qilyapman. Kelinglar. Sizlarga o'zimizni shu mashinani orqasiga sig'adigan, ixcham bo'lgan razmeri 76 ga 1.20 ochilishlari удобный shunaqa xontaxtamizni tavsiya qilamiz. Do'stlar bilanmi, oila bilanmi tog'larga chiqasizlar-u, adirlarga. Shunda shuni ochib oltita oyoqdan iborat bo'ladi. O'zi bu xontaxtalarni ko'p reklama qilib, lekin bu ixchamini anchadan beri reklama qilganimiz yo'q. Shuni qirlarga, adirlarga qo'yib olib, dasturxonni tuzab olib, maza qilib 6 kishi ham sig'adi. Mabodo bundan boshqa yana sal kattaroqlari zaril bo'lsa, mana xilini yasab berganmiz. Asosiysi shu razmerdan ko'proq yasab berdik. Sababi pikniklarga chiqayotgan do'stlarimiz barchalari shularni zakaz qilishyapti. Narxlari 350 ming so'm xolos atiga. Hamma yo'g'i sasnadan bitgan. Yig'ilishlari ham ixcham bo'lgan. Endi boshqa kattaroq razmerlarini yasab ber desalaring ham 4 kun ichida chiroyli qilib yasab jo'natib beramiz. Agar do'konimizda bori bo'lsa, sizga Xudo xohlasa 1 kun, 2 kun ichida yetib boradi. Ixchamligini qarang, e'tibor bering. Bizni shu ozginagina xizmatlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib, bir do'stlaringizga tarqatib bersangiz, bizga manfaatli bo'ladi. Biz sizdan xursandmiz.